Janob Klar, biz bilan uchrashishga vaqt ajratganingiz uchun katta rahmat. Yevropa Ittifoqining Markaziy Osiyo bilan hamkorligi haqida o'ylaganingizda, O'zbekistonning yashil kelajagi uchun eng muhim maqsadlar nimalardan iborat? Thank you very much, first of all, for having Avvalo, bu mavzuda suhbatlashishga imkoniyat berganingiz uchun rahmat. Yevropa Ittifoqining Markaziy Osiyo bilan hamkorlik qilish bo'yicha qarashlari aniq. U barqaror, kam uglerodli, insonlarni himoya qiladigan va shu bilan birga o'sish uchun yangi imkoniyatlar yaratish kerak. Biz uchun 3 ta asosiy yo'nalish bor. Birinchisi, yashil energiyaga o'tishni tezlashtirish. Ikkinchisi, iqlimga chidamlilikni kuchaytirish va suvdan barqaror foydalanish. Bu degani kamroq suv ishlatib, undan samaraliroq foydalanish. Uchinchisi, yashilga o'tish inklyuziv va adolatli boshqarilgan bo'lishi shart. Bu esa davlat institutlari va fuqarolik jamiyati o'rtasida haqiqiy muloqot bo'lishini anglatadi. Xullas, biz yashilroq, raqobatbardosh va barqaror kelajakka hissa qo'shmoqchimiz. also more sustainable Uzbekistan. Siz fuqarolik jamiyati va davlat tashkilotlari bilan hamkorlikning muhimligi haqida gapirdingiz. Bilishimcha, Yevropa Ittifoqi Orolbo'yi muammolari va uranni tozalash ishlarida yordam bermoqda. Bugun bu ishlar o'sha hududda yashaydigan insonlarning hayotiga qanday ta'sir ko'rsatmoqda? Va bu sa'y-harakatlarni uzoq muddatli qilish uchun yana nimalar qilish zarur? Well, this is Bu Sovet davridan qolgan meros. Sovet hukumatining tabiat va odamlar haqida o'ylamay qilgan iqtisodiy siyosati O'zbekiston va butun Markaziy Osiyo uchun ekologik falokat keltirib chiqargan. Biz hozir bularning oqibatlari bilan kurashyapmiz. Masalan, Orol dengizi. U yo'qolib ketdi. Balki kelajakda 50 yoki 100 yildan keyin texnologiyalar yordam bersa, uning bir qismini tiklash mumkin bo'lar. Lekin hozirgi maqsad yerlarni to'g'ri boshqarish. Shuning uchun Yevropa Ittifoqi tashabbusi doirasida Orol bo'yida degradatsiyaga uchragan yerlarni tiklash uchun 8,8 million yevro sarfladik. Qiyin sharoitda o'sadigan daraxtlardan yashil belbog' yaratilmoqda. Bu chang bo'ronlarini kamaytiradi, mikro iqlimni yaxshilaydi, tuproq sho'rlanishining oldini oladi va mahalliy aholi uchun sharoitni yengillashtiradi. Uranni tozalash bo'yicha ham Chorhisor va Yangiobodda xavfli obyektlarni bartaraf etishda yordam berdik. Bu ham Sovet hukumatining tabiatga va odamlarga nisbatan beparvoligidan qolgan muammo. Biz UNDP va OSCE bilan birga mahalliy jamoalarni qo'llab-quvvatladik. Natijada nafaqat O'zbekistonda, balki Qirg'iziston va Tojikistonda ham muvaffaqiyatli loyihalar amalga oshirildi. Obyektlar sanatsiya qilingach, ular atrofida turizm va iqtisodiy rivojlanishga ham yo'l ochildi. Ko'plab moliya tashkilotlari, jumladan Yevropa investitsiya banki, yashil moliyalashtirish loyihalarini amalga oshirishda sa'y-harakatlarini birlashtirmoqda. Shu yo'nalishda Yevropa Ittifoqi qanday qadamlar qo'yayotgani haqida aytib bersangiz. Shuningdek, SEKA, Markaziy Osiyo barqaror energetik aloqalarni qo'llab-quvvatlash tashabbusi haqida ham biroz to'xtab o'tsangiz. yeah, I mean the Sovet davridan qolgan samarasiz qishloq xo'jaligi oqibatida Amudaryo va Sirdaryoning asosiy oqimlari burib yuborildi. Bu holat haligacha davom etyapti. Shu sababli Markaziy Osiyo suvdan samarali foydalanish bo'yicha xalqaro ko'rsatkichlarda eng pastki o'rinlarni egallaydi. Masalan, qishloq xo'jaligida ishlatiladigan suvning taxminan 60% irrigatsiya va quvurlardagi yo'qotishlar tufayli isrof bo'ladi. Bu esa juda katta yo'qotish. Ammo yaxshilanish uchun imkoniyatlar bor. Albatta, buning asosiy yuki hukumat zimmasida. Lekin har bir fuqaro va fuqarolik jamiyati ham mas'uliyatni his qilish kerak. Har kim suvdan tejamli foydalanishi va uglerod chiqindilarini kamaytirishga hissa qo'shishi zarur. Yevropa Ittifoqi ham hukumatlar bilan hamkorlikda Team Europe dasturi orqali bu sohalarga katta mablag' yo'naltirmoqda. Faqatgina suv va energiya samaradorligi bo'yicha olib borilayotgan dasturlar allaqachon O'zbekistonda 180 mingdan ziyod fermerga yordam berdi. Shuningdek, Fransiya taraqqiyot agentligi bilan hamkorlikda ayrim hududlarda ichimlik suvi va sanitariya tizimlarini yaxshilashga 8 million yevro ajratildi. Demak, ko'p ishlar qilinyapti, lekin yanada ko'prog'i kerak. Xalqaro statistikalar ko'rsatmoqdaki, O'zbekiston va butun Markaziy Osiyoda yaxshilanish uchun katta salohiyat bor. Xalqaro moliya institutlari yashil moliyani olg'a surishda juda muhim hamkordir.
Biz Yevropa investitsiya banki, Yevropa restrukturizatsiya va rivojlanish banki va Jahon banki bilan yaqin hamkorlikdamiz. Bir necha loyihani alohida ta'kidlash mumkin. Birinchidan, EIB Toshkentda Markaziy Osiyodagi birinchi vakolatxonasini ochmoqda. Bu kelajakda investitsiyalarni muvofiqlashtirishda qulaylik yaratadi. EIB allaqachon O'zbekistondagi loyihalar uchun taxminan 45 million yevro qarzlarni imzoladi va so'nggi Yevropa Ittifoqi Markaziy Osiyo sammitida Samarqandda bu bank 365 million yevro mablag'ni ajratishni va'da qildi. Bu ustuvor yo'nalishlar: barqaror transport, suvni boshqarish va iqlimga chidamlilik. YBRR esa 2014-yildan beri O'zbekistonda muhim moliyaviy sherik bo'lib kelmoqda. U 10 milliard yevrodan ortiq investitsiya kiritdi va uning yarmi O'zbekistonga to'g'ri keladi. 2024-yilda esa O'zbekistonga 120 dan ortiq loyiha bo'yicha taxminan 2,26 milliard yevro singari investitsiyalar kiritildi. Biz uchun SECA Markaziy Osiyoda barqaror energetik miksni ilgari surish, yangi barqaror energetik bog'lanishni yaratish bilan bog'liq. Siz gidroelektrostansiyalarni tilga oldingiz. Ular muhit bilan bog'liq cheklovlar va umumiy suvdan foydalanishni hisobga olgan holda ijobiy bo'lishi mumkin. Albatta, gidroenergiya imkoniyatlari mavjud va bizni qo'llab-quvvatlagan holda O'zbekistonda, masalan, kichik GESlar bilan resurslardan foydalanishga yordam berganmiz. Ammo SECAning asosiy maqsadi amaliyotlarni Yevropa Ittifoqining eng yaxshi tajribalariga yaqinlashtirish va bilimlar almashuvidir. Bu yillar davomida taxminan 7 million yevro miqdoridagi mablag' ajratildi. SECAning muhim tarafi gender inkluzivligi, jamiyatda barcha sohalarda iqtisodiyotda ayollarning mavqei va ishtiroki muhim. Ular iqtisodiy boshqaruvga ijobiy hissa qo'shadi. Shu bois biz toza energiya, energetika sohasida ayollarning imkoniyatlarini kengaytirish va qizlarni ilm, texnologiya, muhandislik va matematika ta'limiga jalb qilishga alohida e'tibor qaratyapmiz. Masalan, o'tgan yili Florence School of Regulation bilan birga Markaziy Osiyo ishtirokchilari uchun onlayn kurs o'tkazdik. Ular Yevropa Ittifoqining iqlim va energetika siyosati, energiya samaradorligini oshirish va tiklanuvchi energiyani boshqarish haqida bilim olishdi. Suv resurslaridan birgalikda foydalanish bo'yicha xalqaro kelishuvlarga rioya qilish Markaziy Osiyo davlatlari uchun qay darajada muhim? Yevropa Ittifoqi bu borada qanday chora-tadbirlar qilmoqda? Men Markaziy Osiyo davlatlari suvni boshqarish bo'yicha qanchalik hamkorlik qilayotganini ko'rsam, vaziyat 1-2 yil oldingidan ancha yaxshi ekanini ayta olaman. Va menimcha O'zbekiston va uning prezidentining qo'shnilar bilan munosabatlaridagi siyosat bu yerda katta ijobiy rol o'ynaydi. Shunday qilib, davlatlar suvni qanday boshqarish va cheklangan resursni qanday taqsimlash bo'yicha kelishish imkoniyatiga ega bo'layotganini ko'raman. Albatta, Qo'shtepa kanali kabi masalalar mavjud. Bu Markaziy Osiyo uchun katta muammo. O'zbekiston Afg'oniston rahbariyati bilan muloqot olib bormoqda. Bu muhim. Savol Afg'onistonning suvdan foydalanish huquqi haqida emas, balki u bu suvdan qanday foydalanishida. Ya'ni foydalanishning eng yaxshi uslubini ta'minlash muhim. Umuman olganda markaziy muammo suvdan samaraliroq foydalanish. Suv kelajakda kamayadi, lekin bu iqtisodiy rivojlanishga to'sqinlik qilish darajasiga bormasligi kerak. Agar suvdan qishloq xo'jaligida, sanoatda va kundalik hayotda to'g'ri foydalansak, mavjud suv zaxirasi ancha uzoqroq samara beradi. Lekin bu uchun suvni samaraliroq boshqarishni sezilarli darajada yaxshilash lozim. Societal development, you really have to improve water usage and improve it quite significantly. Janob elchi, intervyu uchun katta rahmat. Thank you.